bloknot yuritishda yana bitta zo'r tomoni borda. Menga mana shunaqangi bloknotlardan taxminan 8 tami 10 ta bor. 2018-yildan beri bloknot yuritaman. Har kuni nima ish qilganimni, kim bilan nima gaplashganimni yozib boraman. 24-aprel 2025-yil, 25-aprel, 28-aprel, 28-aprel, 30-aprel va hokazo ketib ko'ryapsizmi? Ya'ni bu sizga kichkina arxiv bo'ladi. Men bilan ishlaydiganlar va qo'l ostingizdagilar keyin siz bilan diqqatliroq bo'lib, mas'uliyat his qilib, ishiga munosabat bildiradi. Sababi sizda hamma qaydlar bor. Qachon kim bilan gaplashdim, nimani gaplashdim, kimga qanaqa topshiriq berdim va uni natijasini qanaqa qilib so'rab olaman, hammasini yozgan bo'laman. Qoyil qolishadi. 2017, 2018, 2020-yillarda qanaqa topshiriqni qaysi kuni muhokama qilganimizni aytib beraman. Ba'zan inson xotira chalg'itishga harakat qiladi, lekin siz aniq faktlar bilan keltirib berganingizdan keyin ishga bo'lgan munosabat ham o'zgaradi. Foydasini ko'rdim, zararini ko'rmadim. Sizlarga ham foydali bo'lsin deb tavsiya qilaman. Salomat bo'linglar.